taniqli sharhlovchi Davron aka Fayziyev. Chempion, lekin top yulduz emas. Bu yerda chempionlik jangi yo'q. Va hattoki da'vogarlar jangini ham topini qo'ymadi. Rusiyada dejurniy raqib top berishdi-da Islomga. Moykano, Dos Anjos, pound for pound yetakchisi bilan 5 raund deyarli teng-teng jang olib bordimi? Nega u boshladi bu gaplarni? U oldin unaqa bola emas edi. Nega boshladi? Masvidal 5 raund o'tkazgan. Eng zo'ri Covington baribir. Men Masvidal yutishini xohlayman. Lekin shubha qilaman. Bilagidan-da chakaga baquvat bo'lgan ikki jangchini to'qnashuvi deya. Oktagonda 5 raund birga jang olib bordik. Men o'sha narsani hurmatini qilishim kerak. Zubayra Tuxugovni mag'lubiyatga uchratgan Kelvin Carterni kamarlar soni jihatdan emas, sifati jihatdan Tyson Fury og'ir vazn toifasi qira oladi. Men unda o'ylamagan bo'lardim. Boshida chiqqanda nokautchi bir vahima bilan chiqib kelgandi. Uning janglari zerikarli.